Akshatimi May kanalining bugungi menyusida. 11-iyulda Conor McGregorga qarshi jang qiladigan Dustin Poirier intervyu berdi va u yerda Conorni nokaut qilish haqida gapirdi. UFC yengil vazn chempioni Charles Oliveira Conor va Dustin jangida kim g'olib bo'lishi haqida o'zining fikrini aytib o'tdi. Conor McGregorning yaqin do'sti Artyom Lobov Conor va uning murabbiyi haqida tarqalgan gaplarga nuqta qo'ydi va boshqa xabarlar. Salom do'stlar, sizlar bilan Akshatimi May kanali. Va aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, tezkorlik va sifat uchun bitta dahshat like bosing. Hammalarga rahmat. Video AdingsBet kampaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Past opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. UFC'da yengil vazn chempioni Charles Oliveira Conor McGregor va Dustin Poirier jangida kim g'olib bo'lishi haqida fikr bildirdi. Eslatib o'taman do'stlar, Oliveira bu jangda g'olib bo'lgan jangchi bilan kamarini o'rtaga qo'yib jang qiladi. Uning gaplari: "Men hech qachon raqiblarni tanlamaganman va har doim jangga tayyor bo'lganman. Bu bizning sportdagi ikkita katta ismlar. Hamma biladiki, McGregor bilan jang bu albatta katta pullar. Poirier bunday pullik jang emas, ammo ikkisi ham juda ham zo'r jangchilar. Men tayyorman. Men o'zimni jiu-jitsuimga ishonaman. Ya'ni bu ikkisiga qarshi bu narsa albatta samara beradi. Ammo mening fikrimcha, agar men ular bilan jang qilsam, ikkalasini ham nokaut qilaman. Men bu narsani his qilmoqdaman. Men jiu-jitsulik bola edim va oldinga borardim, zarbalarni o'tkazardim va ba'zilar ulardan qo'rqar edim. Ammo hozir bo'lsa, men zarbalardan qo'rqmayman. Men raqiblarimni hozir urushni boshlasam, ular meni partnerga olishga harakat qilishadi, ya'ni men zo'r bo'lgan joyda. Bu ikkisidan kim men raqibim bo'lsa, albatta bu juda ham zo'r jang bo'ladi. Mening fikrimcha, men partnerda ham soykada yaxshiman, shuning uchun hozir mening vaqtim. Albatta, men ikkisini ham nokaut qilaman", deb aytib o'tdi Charles Oliveira. Albatta do'stlar, siz Charles Oliveira gapiga qo'shilasizmi va McGregor Poirier jangida g'olib bo'lgan jangchini qaysi biriga Charles Oliveira qulay raqib bo'ladi deb o'ylaysiz? Albatta hammasini pastda kommentariyada yozib qoldiring. UFC'deki vazn sobiq chempioni Conor McGregorning yaqin do'sti Artyom Lobov Conor va uning murabbiyi haqida tarqalgan gap so'zlarga nuqta qo'ydi. Eslatib o'taman do'stlar, Conor McGregor Poiriega mag'lub bo'lgandan keyin Conor murabbiyini o'zgartiradimi degan gaplar tarqalgandi. Uning gaplari: "Albatta Conor McGregor o'zining murabbiyi bilan oxirgacha boradi. Bu murabbiy unga 2 karra chempion bo'lishga yordam bergan. Va ha, albatta biz har doim McGregorni muhokama qilamiz. Bu yerda McGregor Poiriega mag'lubiyati bu murabbiyga bog'liq emas. Ba'zilarda Conor chin dildan janglarga yondashmaydi va kerakligicha trenirovka qilmaydi, ammo bu murabbiyga bog'liq emas, yana bir bor aytmoqdaman. Hozir Conor bor e'tiborni tayyorgarlikka bergan. To'g'ri odamlar bilan ishlamoqda va har doim trenirovka qilmoqda. Uni murabbiy Jon Kavana bo'lsa, Conor McGregor bilan qanday ishlash va yana uni qaytadan chempion qilishni biladi", deb aytib o'tdi Artyom Lobov. Albatta do'stlar, shaxsan mening fikrimcha, bu narsani muhokama qilish Conor McGregorga ham uni murabbiyiga ham hurmatsizlik bo'ladi, chunki albatta Conor McGregorda talant ko'rgan va uni rivojlantirgan odam bu asosiy murabbiy, ya'ni hozirgi murabbiy ham Jon Kavana bo'ladi. Shu sabab Conor McGregorga haqiqiy chempionlik xislatlarini o'rgatgan. Bundan tashqari Conor haqida kitob ham yozgan, shu sababdan albatta u murabbiy bilan menimcha oxirigacha qoladi. UFC top va yengil vazn Dustin Poirier bo'lsa, Conor bilan 3-chi jangida oldin intervyu berdi va asosiy savollarga javob berdi. Uning gaplari: "11-iyul men yana Conor McGregorni nokaut qilaman. Dunyodagi barcha pullarga ega bo'lishingiz mumkin, ammo siz ularga mardlikni sotib ola olmaysiz, ya'ni menda bor narsani. Meni hamma muxlislarim bilishadi, ya'ni men jang qilayotganimda men bilan birga oktagonga shafqatsizlik ko'tariladi. Men xavfli odamman. Menda birinchi imkoniyat bo'lishi bilan sizni nokaut qilaman. Conor bilan jangimni sabrsizlik bilan kutmoqdaman. Meni qo'lim yana ko'taradilar. Men chempionlik kamari uchun jang qilaman", deb bo'ldi Dustin. Do'stlar, yana bir bor aytamiz, albatta Dustin Poirier imkoniyati sal kattaroq bo'ladi bu jangda, chunki Conor McGregor qanaqa nokaut qilish sirini bilib oldi. Shu sababdan albatta Conor McGregor yaxshi tayyorlangan bo'lsa, menimcha qaytishi mumkin. Bo'lmasam yana Dustin Poirier yutadi, chunki hozir top va yengil vazn bu Dustin Poirier. Albatta do'stlar, bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Dustin Poirier haqiqatan ham qo'lini o'sha kechada ko'tarishadimi yoki siz oxir oqibat Conor McGregor g'olib bo'lishiga ishonasizmi? Do'stlar, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular edi. Sizlar bilan Dahshat MMA kanali bo'ldi. Albatta bundan keyingi videoda 8-9-10 minutli video bo'ladi. Etgan yildagi hujjatli filmlarni ham davom ettiramiz. Shu sababdan bu oy biz bilan qoling, juda ham qiziqarli jang bo'ladi. 2 haftadan keyin Conor jangi va shunga o'xshagan narsalar. Shuning uchun Dahshat MMA bilan har kuni UFC va MMA xabarlaringiz. Hammalarga rahmat do'stlar.